assalomu alaykum hurmatli youtube tomoshabinlari bugungi videomizda sizlarga bitta foydali bo'lgan ilova haqida ma'lumot bermoqchimiz bu humo messenjeri buni play marketga kirib o'rnatib olasizlar biz o'rnatdik mana hozir mana shuni o'rnatib qanday qilib foydalanishni ko'rsataman sizlarga bu unison soft kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan ya'ni bu nima bu messenjer ya'ni telegramga o'xshagan bitta messenjer lekin telegram emas telegramga aloqasi yo'q buni e, yoqishni bosamiz bu alohida e, yangilashni bosib yuoramiz bir demak o'rnatganimizdan keyin hop yangilab olgunicha bitta ma'lumot bersak ya'ni bu telegramga o'xshagan ilovayu lekin telegram emas nima sababdan telegram emas degan ma'lumotni bersam agar sizlarga chunki bu o'zimizda ishlab chiqarilgan ya'ni yaratilgan o'zbekistonda otish tugmasini bosamiz hop demak start messegingni bosamiz mana bu joyiga telefon raqamlaringizni kiritasizlar demak kiritaman hozir men Kirtamán, telefon raqamimizni kiritaman hozir mana men hozir telefon raqamimizni kiritdim endi keyingi ki tugmani bosaman yes tugmasini bosamiz va bizga kod jo'natadi o'sha kodni kiritishimiz kerak bo'ladi demak ellik to'rt Xo'p, oh, bu joydan ismimizni yozishimiz kerak demak yozamiz demak keyingi tugmani bosamiz o'zbekchani tanlaymiz OK tugmasini bosamiz ruxsat beramiz Xo'p, tilingizni keyinchalik ruxsat beramiz mana Xo'p, demak mana bizga kodini jo'natgan hozirgi kodi turibdi demak buni ochib ko'radigan bo'lsak mana bu xuddi telegramga o'xshagan demak bizni kontaktimizda bor yo'g'i uch e, kishida bor ekan misol uchun mana bunga kiradigan bo'lsam mana bizda mana bu d ismli e, foydalanuvchi bor mana xuddi telegramga o'xshagan misol uchun bosadigan bo'lsak bu joydan yozishimiz mumkin mü, misol uchun salom deb yozib misol uchun jo'natishimiz mumkin telegramdan xuddi mana bu joydan kirib misol uchun galereyamizdagi rasmlarni ulashimiz mumkin misol uchun так ko'ramiz mana manao mana buni tanlab jo'natamizma mana xuddi o'shanday ovozli xabar jo'natishimiz mumkin endi bu telegramni boshqa bir turiku deyishimiz mumkin yo'q bu telegram emas bu humo messenjeri ya'ni o'zimizda o'zbekistonda yaratilgan nima bo'libdi o'zbekistonda yaratilsa telegramchi telegram bilan buni serveri bitta emas buni serveri o'zbekistonda joylashgan ya'ni telegram serveri chet elda joylashgan o'zbekistonda joylashgan degani bu bizni ro'yxatdan o'tganimizda bizni shaxsiy ma'lumotlarimiz o'zbekistonni o'zidagi serverda saqlanadi ya'ni e, bundan chet davlatlar foydalana olmaydi telegramda bizni shaxsiy ma'lumotlarimiz boshqa bir davlatni serverida saqlanadi mana shunisi buni yangilik ya'ni buni o'zimizdab e, unisoft e, kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan o'zbekistonda ro'yxatdan o'tkazilgan bu ya'ni o'zbekistonda ishlab chiqarilgan yani serveri o'sha o'zimizni toshkentda joylashgan demak mana shu yangi bu ishlatishlaringizni tavsiya qilaman demak hammaga rahmat e'tiborlaringiz uchun mana shunday ochib olib uomessengerd ishlatnr bu chiqqaniga ancha bo'lgan men endi video dars tayyorladim chunki o'zim hozir ochish uchun videoga ham oldim e'tiborlaringiz uchun rahmat